ba'zi bir dayus erkaklar bor ekan o'sha ayollar sartaroshxonasida stilist bo'lib ishlar ekan erkak qarang ayollarni boshini yuvib sochini yuvib ularni sochini kesib ularni sochiga ishlov berayotgan erkaklar bor ekan bu qanaqa bu ish e bu la'natku bu qarg'ishku bu u hatto qarashligi mumkin bo'lmagan nomahram ayolni boshini changallab boshidagi sochiga ishlov beryapti yarim soat bir soat shunga ishlov işte, o'sha nomahramni boshini ushlayapti. bu la'natku bu ana shu joyga xotinlarni qizlarni yubortirib nomahramni qo'liga xotinini boshini tutqizib qo'yganlar bor mana nima qilsang qil chiroyli bo'lsa bo'ldi menga deb yurgan dayuslar bor ular jannatga kirishyarda tursin hidini ham qidlamaydi birodarlar mana bizlarni hayosizligimiz tufayli dunyoda bo'layotgan bitta illatimiz bittasi xolos bu hali bunaqa illatlardan milliontasi hayotimizda qadamimizda uchrab